Assalomu alaykum, hurmatli Munhaus obunachilari. Bugun sizlarga tanishtiradigan Yevrokottejimiz Sergeli tumani Keng makon mahallasida joylashgan. Sizlarga orientir Qo'yliq massiv 5. Umumiy maydoni bunimiz 1.4 sotik, bunimiz esa 1.3 sotik 5 ta xonadan tushgan Yevrokottejlarimiz 100% pishgan g'ishtdan qurilgan. Ana endi kelinglar, mana shu 1.4 sotikligi bilan tanishamiz. Qani ketdik. Mana hovlimizni oldi fasadlarini ko'rib turibsizlar. Juda chiroyli, bejirim, yorqin rangli tanlangan. Mana asosiy kirish eshigimiz tepalariga chiroyli navislar qilingan. Darvozadan kirganingizda ikkita mashina parkovka qilsangiz bo'ladi yoki bitta mashina qo'yib, bu yoq burchagiga tapchan, stol yozdi o'tiradigan sharoitlar qilib qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu yerda zelenoy zonamiz bor. Endi hozir qish bo'lganiga hech narsa ekilmagan. Bahorda bemalol unumli foydalansangiz bo'ladi. Bu yoq burchakda mana rakvinaga joy qoldirilgan. Ko'rib turibsizlar. Ana endi kelinglar ichkariga kiramiz. İçkariga kirganingizda kirishingiz bilan hol keladi. Hol ham kengina. Holda ham bemalol stol, mehki zonalar qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yoqda mana kuxna. Mana kuxnada bemalol o'tirsangiz bo'ladi, kuxna ham kengina. Kuxnaga uyimiz isitish tizimi o'rnatilgan, ya'ni dux kontrning kotel. Uyimiz xonalari hammasi to'pli polda siydi, plus radiatorga mana joy tashlab ketilgan, hamma xonada mana shu joylar tashlab ketilgan. Chunki kimgadir to'pli pol yoqmaydi, radiatorni xush ko'rishadi. Mana bu yerda zal, mehmonxona keladi. Mehmonxonamiz kengina. Mehmonxonamiz orqasidan balkonchaga chiqsangiz bo'ladi. Mana hamma qonun qoidalari qilingan, suvli ketadi, qor yomg'ir suvlari. Mana orqadagi balkonimiz. Bu zal. Zalimiz 4 ga 6 razmer. 6 dan sal oshadi. Mana bu yerda bitta spalniya bor. Birinchi qavatda eslatib o'taman, spalniya bor. Spalniya, zal, kuxna hamda bitta umumiy sanuzel bor. Bu spalniyamizdan chiqqaningizda mana birinchi qavatda umumiy sanuzeli mana hamma sharoitlari qilingan, vanna qo'yilgan, unitaz mana umuvalniklar qo'yilgan. Bu yoq mana burchakda kir mashinaga joy tashalgan. Ana endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Zinalar juda ham chiroyli, oppoqqina zinalar. Mana ko'rib turibsizlar, ikkinchi qavatimiz. Ikkinchi qavatda kichkinagina xolcha bor. Mana ko'targanlarda, mana bu yoqda mana xol. Bu yoqda bitta detskiy spalniya bor. 4 ga 4 razmer. Bu spalniyamizni ro'parada bitta kattalar yotoqxonasi. Roditelskiy spalniya bor. Mana bu spalniyamiz 5 ga 4 razmeri. Xuddi birinchi qavatga o'xshab, bu yerda mana bitta zal bor. Buni zal emas, shu spalniya qo'ysangiz bo'ladi, chunki birinchi qavatda zal mavjud. Hech qaysi xona qop-qorong'i bo'lib qolmaydi. Hammasi oynasi tashqariga qaragan, mana radiatorlarga joy tashalgan. Hozir uyimiz issiq bo'lib turibdi. Mana bu yerda ikkinchi qavatda umumiy sanuzel. Xuddi birinchi qavatga o'xshab, hamma sharoitlari qilingan. Eslatib o'taman, Yevrokottejimiz, Yevrohovlimiz Sergeli tumani orientir Qo'yliq massiv 5 ro'parasida keng makon mahallasidan kirsangiz bo'ladi. Umumiy maydoni 1.4 sotik, yonidagisi 1.3 sotik, ikkala uy ham 5 ta xonadan sal boshqacharoq, ikkala uyda ham sanuzel bor, ikkitadan. Podval yo'q, lekin kladovka qilishga mana shu mana zinani tegini kladovka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'sh, obunachilar, videomizga bitta like bosib, obuna bo'lmaganlar bitta obuna bo'lib qo'yasizlar. Hamda fikr mulohazalaringizni bizga juda ham zarur. Fikr mulohazalarini kommentariyada qoldiringlar. Narxlari, telefon raqamlari opisaniyada qoldirilgan. Bemalol qiziqqanlar telefon qilsangiz bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.